Barchangizga yangilar assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetbek. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt avtomobil narxlarining ikkinchi qismi bo'ladi. Hafta kuni yakshanba kun sanasi 6 avgust 2023 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshlari zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Ko'p harakatlamiz arzonidan qimmatidan siyomka qilishga, yangisi va eskilardan. Ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa telefon nomerlarini olamiz. Bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlar kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Toshkent Motors kompaniyasi endilikda Jack rusumidagi Sunray M4 va V4 variantidagi mikroavtobuslarni taklif qiladi. Mikroavtobuslarimiz benzinligi ham bor, gazligi ham bor, zavodskoy holatda. Undan tashqari elektromobillar, yuk avtomashinalari, avtofurgonlarni taklif qilib qoladi. Bemalolsiz ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanib, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Promokod Bek Buxoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Moskva oblastidan Qozog'iston chegarasiga kirib chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsangiz, ekraningizda ko'rib turgan Hyundai Starix avtomashinamizni taklif qilamiz. Avtomashinamizning qulayliklari zo'r. Konditsioneri, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Bek Buxoro kanalidan ko'rib bormoqchiman degan obunachimizga chiroyli qilib skidka qilib beriladi. Ekranda telefon nomerlarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, avtomashinamiz qulay va komfort avtomashina. Mana sizlarga Oqrayndagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt avtomashinamiz. Qo'yib 4-inch pokolenniy metan gaz konditsionerlari bor, ABS'lari bor avtomashinamizda. Diska, saka diska, balonlari holatda joy. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chixol kigizilgan, ninonim 7 deb olib tashalgan korobka avtomat. 63 mingda yurgan yuli. Aka, bagaj ochib yuborasizmi bitta? Metan. Germetikalari bilan turibdi. Kraskasi qanaqa, aka? Kraskasi qanaqa? Radnoy pul bor. Yurgani 63 mingda, yili 20, kraska radnoy, puli necha pulga topsiz? 14 ming so'raymiz. So'ralishi 14 ming, naqd bilan kelsa arzon bo'ladi. Salgina tushib beraman. Aha, kiritgan chiqarib berib bilasizmi? Chiqaramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 403 0972. 0972 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Sizlarga Ukrainadagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Yili necha aka? 22-23. Ish konditsioner bor. Bu yurmaganmi aka? Yo'q, yurmagan. Mashina umuman yurmagan. Yotgan mashina o'xshayapti, chang bosyapti. ABS'lari bor, buna. Diskasi, sakalisi, balonlari holatda joy. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kigizilmagan, ninonim tashalmagan. Korobka avtomat yurgani 454 km. Biz audio sistema. Bagajni pultini bu ochiq ekan bo'ldi. Xo'p. Chixol pixollar tashab qo'yilgan. Nomer olgan ekansizlar aka. Ishtirof bo'lmasin deb. Mashinadan balon kluch, zapaskada tushmagan, 22 kg bilan birgalikda. Qancha bo'ladi? 15400. 22 ga 23. 454 km yurgan. Xo'p, nomer prosa nomiga olib qo'yilgan. Pulini nech bildiyapsizlar? 15900 aytilish narxi. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi, ha. Ha, telefon nomeringizni ayting. 91lik. 442. 15. 11. Kiritgan chiqarib berib bilamizmi? Ha, chiqarib berib bilamiz. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Cobalt avtomashinamiz. Sizlarga Stalnoy svetdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Cobalt avtomashinamiz konditsioner bor, ABS'lari bor.
yoqilg'isi benzinda. Diskasi Euro, balonlari holati o'rtacha holatda. Oynalar knopkada. 148 ming dollar knopka mexaniki. Tuyuk. Bagajda ochinglar ham taka. Ha. Zapaska tushmagan. Odam qarab balon qo'yishdi zapaska. Tushganmi? Nima bir marta aka? Ha. Kraska stozami? Ha, yurgan nechta edi? 147 000 yili 13. Pulini nechta so'rayapsiz? 9700. 9700 aytilishi. Naqd bilan kelsa arzon bo'ladi, nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 324 44 99. Kodi 94 kodlik. Mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p. 3-chi pakalni metangaz, konditsioner bor, ABS-lari yo'q, motor holatlari joyib. Diska Euro diska, balonlar holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqib kigizilmagan, dinonim tashlanmagan. Korobka mexanika, monitorlari bor, 150 mingta yurgan yo'li. Metan gaz, damkrat, balon klishlar bor, zapasga tushgan. Yukxonasi o'rtacha holatda. Kraska qanday to'g'ringa? Kraska kelishdi, o'zgina bo'lsa. Aha, qo'lni dorpasi. Yurgani 150 mingta, yili 2013 dedizmi? 2-chi qaysi kanchaga ishlaydi? Aha. Kelishtiramiz. Buni nech pul deyapsiz? 9000. Aytilish 9000, narxi bilan kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Arzon qilib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 477 00 15. 00 15. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Mokras pasvetdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Yil nechchi? 15 mi? Konditsioner bor, motorlari ishlab turibdi. 3-chi pakalini metangaz, ABS-lari bor. Diska, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Korobka mexanika, audio iste'moli 138 000 km yurgan yo'li. Bagaj shumaga? Kilometr yürüyen yolu metan gazı Nankrat falan 300 zapaskalı tuşlar gel. Tuşkana gel. Zapaskası tuşkan. Aga oynan şurası mı kıttı? Oynan şurayı kıttı. Yili 2015 yürüyen ne işteydi? Yürüyen'e 138. 138 minkte kraskasçı. Bitta kapotni 100 ga bor. Kapot, bitta kapot 100 ga bor, ha? Ular yo'q. Aha, puli nechta so'rayapsiz? 1700. 1700 aytilishi. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 613. 90-95. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz, Buxoro avtomobil bozoridan 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Konditsioner bor, 4-chi pakalni metangaz, ABS-lari, ekonomayzerlari bor. Diska, saka diska, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada ikkita oldingisi. Chiqib kigizilmagan, dinonim tashlanmagan. Korobka avtomat, eksportni variant. Avtomashina. 82 000 km. Aka eksport akanda bu, ha? Mana, Ravon brendida. Konditsioner ham. Konditsioner bu. Eksport variantdagi Cobalt. Metan gaz balon. Damkrat balon klishlar zapaskalar tushgan. Kraska qana aka? Kraska stoza yili 2018. 82 mingta probek. Pulini nechta so'rayapsizlar? 1200 yo'qman, kelishtirib beramiz. Aytilishi 13200, naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Avtokreditdan beramiz. Avtokreditga imkoni bor. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 513 39 11. 90lik 513 39 39 11. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar.
Mana sizlarga Oqlangdagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt. Mangani ham bir aloqam. Xo'p. Birinchi pozitsiyami to'g'ri? Cobalt birinchi pozitsiya. 4-chi pakalni metangiz qilinmagan ha? Tegilmagan. Birinchi pozitsiya metani bu 4-chi pakalni. Sizga Yevrop balonlar holatda joy. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar ruchnoy, chuqur kiygizilgan, men uni tashlamadim. Korobka mexanika. 137 000 km yurilgan yo'li. Metan gaz. Yuqorisi zo'r ekanligi haqiqatan. Biz qo'ydiramiz. Kraska qanday to'g'ri? 100 qo'ydiradi. Kraska 100 qo'ydiradi. No, yili 13 dedingiz. Yurgan nechta edi? 177 000. Puli nechta bo'ladi o'zi? 9200 kirishdi. 9200 aytilishi. Naqd bilan arzon bo'ladi. Telefon nomer. 93lik. 477. 0015. 93lik 477 0015. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Cobalt avtomashinasidan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Cobalt konditsioner bor, 4-chi pakalni metangaz, ABS-lar bor. Mana. Diska, diska balonlari holatda joy. Shuni izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chuqur kiygizilmagan, dinamo tashlanmagan. Korobka mexanika, yurgani 62 000 km. Bagajni oching aka. Aka, bagajni. Balon kuruluşlar, metan gaz balon. Aka, yili 2019 mi? 2019. Yürgen 63 bin tak, kraskası kanaka. Kraskası, gülgücü ben tek mi gana, rahat mı? Gülgücü ben tek mi gana. Pulu neşme söylemiz? Pulu ne? 12800 bize bir aramız. 12800 bize bir aramız ha. Telefon numarası zaten. 93'lik. 128. 128. 0005. 0005. Kim yeme akıl beledi gelmişse alakaya çıkasla. Kaç tümanın moşunu? John Dortman'ın. John Dortman'ın moşunası.